Nazarbek Tekstilda, yo'ldan, mana katta yo'ldan 100 metrgina kiriladi, xolos. Vaqtida 75 mingga qo'yilgan uylarimiz hozirda 47,5 mingdan sotuvga qo'yildi. Juda ham срочный sotuvga qo'yildi. Foydalanishinglarni so'rab qolardik. 47,5 mingga 1,7 sotix, 5 xonali uy hech qayerdan topolmasanglar kerak. Uyimizda umumiy ikkita mehmonxona, uchta yotoqxona, bitta санузел dan iborat, bitta oshxona bor. Xohlasanglar, bitta zalni спальня qilib qo'yishinglar mumkin. Bu birinchi yotoqxonamiz. Bu agar zal o'rnida спальня qiladigan bo'lsanglar, ikkinchi yotoqxona bo'ladi. Bu yoqda летний oshxonaga joy qoldirilgan. Uzun koridorimiz mavjud va yorug'gina, kattagina oshxona. Oshxona orqali podvalga tushiladi. Ikkinchi mehmonxonamiz juda ham katta qilib ishlangan. Narxiga juda ham arzon bo'lib turgan bu uyimiz срочный narxida sotilyapti, foydalanadigan joyi. Uchinchi yotoqxonamiz bu. To'rtinchi yotoqxona va umumiy санузел.